bismillahi rohmanir rohim bismillahir rohmanir rohiym imom termiziy rohmaullohning sunanlaridan darsimiz davom etyapti bugun yigirma oltinchi sentyabr ikki ming yigirma ikkinchi yil tahorat kitobidan to'qson ikkinchi bob babuma junub suv topmasa tayammum qilishi haqida ya'ni tayammum tahoratga o'tganidek janobatga ham o'tadi husulga ham bir yuz yigirma to'rtinchi hadis abu zar roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar toza tuproq musulmon kishini poklovchisidir agarchi o'n yil suv topmasa ham agar suv topsa terisiga tegirsin bu unga yaxshidir mahmud hadisida aytadi pok tuproq musulmonning tahoratidir tahorat suv o'rniga ishlatiladigan narsadir va imom termiziy aytadilar bu bobda abu hurayra abdulloh ibn amir ibn husaynlardan ham hadis kelgan abu esa aytadilar bir qancha kishilar shunday rivoyat qiladi xolidul hazza abu qiloba amrimni bujdon abu zardan deb bu hadis ayub abu qilobadan rivoyat qilganligi ham bor banu omirdan bir kishidan abu zardan deb rivoyat qilgan u kimligini nomlamagan imom tilimizda aytadilar bu hadis hasan sahih hadis ommatano so'zi shu junub va hayz ko'rgan kishi ayol ya'ni suv topmasa tayammum qilib namoz o'qiveradi ikkalasi ham va ibn masuddan rivoyat qilingan u kishi junub tayammum qilishligi kerak emas deganlar suv topmasa ham agarchi ya'ni shunday namoz o'qiveradi degan u ksi tayammum ham qilmaydi tahorat ham 'u ham qilmaydi va yana u kishidan rivoyat qilingan bu gapidan qaytgan suv topmasa tayammum qiladi degan deyishadi sariy molik shofiy ahmad isoqla ham shunday degan haqiqatdan rour ulamolarni mazhabi shu ya'ni junub odam yoki hayz ko'rgan ayol g'usul qilishga suv topolmasa suv topgan bilan yoki kasal bo'lsa tayammum qilaveradi u hech narsa qilmay namoz o'qiydi deyish to'g'ri gap emas umuman ibn masuddan kelgan bo'lsa ham undan qaytganlar u endi g'usulni o'rniga tayammum qilib tahoratga qodir bo'lsa tahorat qilaverishlig ham joiz endi bu qachon ko'rinadi kasal bo'lsa odam masalan cho'mila olmaydi lekin tahorat qila oladi ana shu paytda cho'milish o'rniga tayammum qiladida va tahoratni o'niga tahoratni o'zini qilaveradi keyin qachon butun badanini yuvib cho'milishga qodir bo'lsa keyin shunda g'usul qilib beradi keyin e, g'uslni o'rniga tayammum qilish bilan tahoratni o'rniga tayammum qilishni yana bir farqi suv topilgan paytda g'usul qilish majburiy bo'ladi ammo tahoratda e, suv topilgan bilan modom namoz o'qimasak o'tgan namozlarni qaytarish va tahorat qilish shart bo'lmaydiku yangi namoz vaqti kelgandagina tahorat qilamiz g'usulda u shuncha namozlarni o'qiganligi g'usulni tayammum bilan ya'ni undiga o'tadi lekin baribir keyin tayammun o'niga g'usulni yangitadan qilish kerak bo'ladi endi o'n yil bo'lsa ham kimdir savol berishi mumkin axir o'n yilda odam suvsiz o'tirmaydiku chirib ketadiku o'lib ketadiku demak g'usulga yetarli suv topolmaydi masalan ichishiga zo'rg'a suv topadi ana shunaqa qilganda ichishga ichadida qolganiga tayammum qilib yurilaveradi ichish yoki g'usul qilish tahorat qilish qaysi birini tanlashga to'g'ri kelib qolsa ichishni tanlash kerak albatta chunki jonni o'rniga evaz yo'q tahoratni o'rniga g'usulni o'rniga evaz tayammum bor keyin mana suv topsa terisiga tegilsin degani o'sha g'usul qilsin ya'ni mana shu dalil demak tayammum suv topgandan keyin g'usulni soqit qilmaydi to'qson uchinchi bob Bab istihoza ayol haqida kelgan bob bir yuz yigirma beshinchi hadis oysha roziyallohu anhudan fotima bint abu hubaysh degan ayol nabiy sallallohu alayhi vasallami oldiga kelib aytdi ya rasululloh men istihoza bo'ladigan ayolman toza bo'lmayman ya'ni tinimsiz qon kelib turadi namozni tark qilaymi rasululloh yo'q dedilar dedilarbu bir tomir hayz emas agar hayzing kelsasolat namozni qo'yib tur hayzing ketsa qon yuvib namoz o'qi ya'ni bachadonda tomirlar uzilib ketishi yoki bir qandaydir yallig'lanishlar sababdan qindagi tinimsiz qon kelib turadi ba'zi ayollardan hayzdan tashqari holatda ham u toza qon bo'ladi qizil qon pushti qon ya'ni hayznikida qora qon bo'lmaydi shunda nima qilar ekan ayol kishi hayzing kelsa namoz qo'y degani ya'ni avval hayz muddatini biladiku masalan oyni boshida besh kun yoki oyni o'rtasida o'shani chiqarib tashlaydida namoz o'qimay taxminan besh kun bo'lsa besh kun har oyda keyin qon kelsa ham g'usul qilib namozini o'qiveradi qonni yuvib endi bu avval odati bor ayolga ekan demak tushunarlik avval odati yo'q ayol bo'lsachi qonni sifatiga qaraydi qon qanaqa hayz bo'lsa qoramtir hidlik quyuq qon pushti bo'lsa agar toza qon bo'lsa haligi laxta laxta bo'lmaydigan surkalib keladigan qon bo'lsa u demak istihoza ana shunga qarab yechib yechiveadi hukmni agar u ham bilinmasa ajratib bo'lmasa unda ham o'ziga o'xshagan ayollarga qaraydi nechi kun hayz ko'radi masalan onasi nechi kun hayz ko'radi opasi singlisi ana shunga qarab keyin bir ma'lum kunlarda chiqarib tashlaydi bunda o'sha ayolni jismoniy ko'rinishi qaddi qomati qaysi urug'iga ge o'xshashiga ham qarash kerak har doim ham qiz bola masalan onasiga o'xshavermaydi masalan ba'zan ammasiga o'xshaydi ba'zan xolasiga o'xshaydi yani dadasini urug'iga ayasini urug'iga shunda qarash kerakda kerakdan o'zi ko'rinadiku qaddi qomati shakli shamoyli qaysi tomonga o'xshaydi keyin o'shanga qarab qiyos qilinadi masalan ammalariga o'xshasa qiz bola ha ammalariga o'xshab hayzkuradda ko'rsa ham deyiladida istihoa bo'lsa agar bitta ammasini olib necha kun hayz ko'rsa o'shancha hayz ko'radi deb olinadida ham keyin o'shandan keyin 'usul qilib namoz o'qiveradi qon kelaversa ham garchi sifatni ajratolmasa ham yani qonni sifatini bunda xulosa shu ya'ni istihoza ayolda en yani, yana roiy abu moviy aytadilar hadisda likulli hatta har namozga tahorat qil o'sha vaqti kelgunicha ya'ni yangi namozni vaqti kelgunicha eski namozni vaqtida bitta tahorat qiladi o'sha bilan xohlagancha namoz o'qiyveradi bitta namozga bitta tahorat qiladi degani bitta namozga bitta tahorat emas bitta namozni vaqtiga bitta tahorat masalan bonusga qilgan tahorati bono vaqti chiqishi bilan peshin kirishi bilan sinadi o'shani orasida xohlaganicha namoz o'qiveradi peshinga qilgan tahorati asr vaqti kirishi bilan sinadi chunki qon kelib turibdi unda uzrlik deyiladi de xuddiki tinimsiz ba kelib turgan odamdek bo'ladida va bu bobda ab -um abu musalamadan ham hadis kelgan abu esa aytadilar oysha onamizning hadislari bu o'sha fotima so'raganlik savoli hasan sahih hadisdir fotimadan maqsad bintu abi hubays bir qancha ahli ahlimlar shunday deydi nabiy ayialm ahoblaridan ulardan keyin tobilardan jumladan mana suyan sariy molik ibn muborak shofiy istihoza ayol agar hayz kunlari o'tsa g'usul qiladida har namozga tahorat qiladi hayz kuni o'tganini qanday bilishni aytdik endi har namozga g'usul qiladi degan gap bu yerda hozir keladi u farz emas har namozga g'usul qilish o'sha sahobiyani o'zini ishi lekin u rasululloh buyurgan ish emas hozir keladi tahorat qiladi har namozga faqat emas endi balkim jirkangandan qilgan u sahobiya chunki u vaqtlarda hozirgidek qonni to'xtatib turadigan ayollar taqiydigan narsalar bo'lmagan oqib ketgan u qon oyoqlariga hattoki tagiga tog'ri qo'yardi deyilgan g'usul qilmasa bo'lmaydigan bo'lganda o'zi bu har namozga husul qilgan shuning uchun avvalgi zamonlarda buni davolash ham qiyin bo'lgan to'qson to'rtinchi bobistihozi ayol har namozga tahorat qilishligi am tahorat deyilyapti 'usulemas bir yuz yigirma oltinchi hadis adi ibn sobit otasidan u bobosidan nabiy sollallohu alayhi vasallam istihoza ayol haqida aytdilar aytdilaristihoza ayol avval hayz ko'rgan kunlaridagi hayz kunlarida namozini qo'yib turadi so'ngra g'usul qiladida har namozga tahorat qiladi va ro'za ham tutaveradi namoz ham o'qiveradi endi eri bilan birga bo'lishchi odam namoz joiz er bilan birga bo'lishi ham joiz erini tabiati tortsa endi albatta uni qon kelib turgan holatda mana bu yerda g'usul qiladi deyilganda murod hayizi tugaganda bitta 'usul qiladi har namozga g'usul qiladi degani emas suma tatasiu ya'ni hayizi tugaganda uul qiladi yangi gap bu Dip, dip, kılip, kılada, har namozga esa tahorat qiladi shuni ba'zilar noto'g'ri tushunib sua deb tushunib olganda so'ngra g'usul qilib tahorat qiladi har namozga deb aslida esa so'ngra g'usul qiladi degan gap tepaga bog'liq ya'ni hayz tugaganda g'usul qiladi keyin tatavaddo inda bu yangi gap har namozga esa tahorat qiladi ana shuning uchun lug'a arabiyani bilish muhim vo harfi turibdi qarang va tatavaddou deganda tata shu yerda no oldida vovni atf desak tepaga yomon ma'no chiqadi noto'g'ri bo'lib ketadi ma'no ya'ni har namozga huzul qiladi degan gap chiqib qoladi tepaga gusulga qaytadida bu va vovnidesak yangi gap boshlash uchun qilinadigan vov wow harfi ha, bu yerda bu yangi gap bo'ladida tepadagi g'uul qilishdan uziladi gap ya'ni har namozga tahorat qiladi degan xulosa chiqadi bir yuz yigirma yettinchi hadis ali ibn hujr u sharikdan yana shunga o'xshagan hadis ekan abu iso aytadilar bu hadis sharik uni rivoyat qilgan abu yazondan men muhammaddan shu hadis haqida so'radim muhammad buxoriy ya'ni u kishi men aytdimki ibn sobit otasidan u bobosidan rivoyat qilgan hadis o'sha adiyning bobosi kim deb so'ragan ekan termiziy buxoriydan buxoriy uni ismini bilmadi bobosini kimligini keyin men muhammadga ya'ni buxoriyga yahyo ibn maynni so'zini aytdim yahyom mayn aytgan ekan uni bobosini ismi dinor ekan deganda bunga buxoriy e'tibor qilmadi ya'ni bilmaganda buxoriy muinemas endi sahobiyni noma'lumligi zarar qilmaydi yani. endi qarang imom buxoriydek kishi ham bilmagan ekan o'shani odam bilmaydida ya'ni hamma narsani bilavermaydi ahmad ishoqlar istiho ayol haqida aytishadi agar har namozga husul qilsa ehtiyot mana bular ham hatto farz demayapti qarang o'zi eng ehtiyotni oladigan mazhab boshi bular imom ahmad imom ishoqlar lekin ular ham farz demagan mustahab deyapti va tahorat qiladi har namozga shu o'tadi agar ikki namoz o'rtasini bitta g'usul bilan jamlasa ham o'tadi ya'ni uch marta g'usul qiladi shunda u ayol bomdodga bitta g'usul qilib bomdodni o'qiydida keyin peshin bilan asrga bitta 'usul qilib ikkalasini jamlab o'qiydi bittasini vaqtida xohlasa peshinni xohlasa asrni vaqtida jami taqdim yoki jami tahir qilib bu uzurlik jamlash joiz bunga shunda peshon bilan asarga bitta g'usul keyin shom bilan quftonga yana bitta 'usul qiladida ikkalasini jamlab o'qiydi shomni yoki quftonni vaqtida shunda bu yengilroq bo'ladi buni agar istamasa uchta g'usul qilishlikni shart emas edik namozi jamlashga ham hojat qolmaydi tahorat qilsin har namozgada hech qanday g'usul qilmay o'qiyveradi 'usul qilsa ham aytdik o'sha bitta g'usul hayz tugaganda shariatda qoida bor ish qancha toraysa shuncha kengayadi istihozi ayolga toraygandan ish shariat unga kengliklar beryapti yengilliklar to'qson beshinchi bobhozir yuqorida aytgan masalamiz istihozi ayol ikki namozni o'rtasini bir g'usl bilan jamlashligi haqida joiz bu ham shart degani emas bir yuz yigirma sakkizinchi hadis hamna binti jahsh aytadilar zaynab bin jahshni opasi yoki singlisi men istihoza ko'rardim ko'p hayz ya'ni qon kelardi nabiy sallallohu alayhi vasallamga keldimda u kishidan fatvo so'radim xabar qildim men opam shu zaynabnikida o'tirgan ekanlar rasululloh men aytdim ya rasululloh men istihoza bo'laman ko'p qon keladi menga nimani buyurasiz bunda meni namoz va ro'zadan man qilib qo'ydi degan rasululloh aytdilarki kursuf senga shu kursufni maslahat beraman qonni ketkazadi u dedilar kursuf ya'ni paxta bu paxtaga o'xshagan narsa ya'ni rasululloh shu paxta qo'yib yur qon oqib ketmaydi deganlarda ya'ni u aytdiki bundanda ko'pda dedi ya'ni u paxta ushlab turadigan darajada ham emas undan ham toshib ketadi rasululloh aytdilar ftaaji unda lijom qilib ol dedilar lijom qilish degani hozirgi ichki kiyimlarga o'xshagan narsa bo'lgan bunday ikki sonni orasidan matoh o'tkazib olish bog'lab tepaga biqinga bog'lab oladi ya'ni hozir ichki kiyim vazifasini bajaradigan ayol bundan ham ko'p dedi ya'ni o'sha paxta uni ustidan o'sha ichki kiyimdan nam o'tib ketadigan darajada rasululloh aytdiunda savob ol dedilar ya'ni bitta kiyimni o'rab g'ijimlab bog'lab oladida tagiga bundan ham ko'p dedi innama sajjan men shovullab shovullab qon keladi mendan dedi haligi naba surasida ma an sajjaja deb kelganku shovullab yomg'ir yog'ishini olloh zikr qilgan ana shu yomg'irdek yog'adi deyaptida sajja degani shovullab yog'ish degani shunda nabiy sollallohu alayhi vasalam aytd men senga ikkita ishni buyuraman qaysi birini qilsang ham senga o'tadi deganlar agar shu ikkalasiga qaysi biriga kuching yetsa o'zing bilasan dedilar bu shaytonning bir tepkisi dedilar ya'ni odamni ayolni yani ana shu ibodatdan mahrum qilish ko'nglini gxira qilish uchun ba'zan eri bilan aloqalarini buzish uchun shayton bachadondan tepib ayolda ana yani shunday qon keltiradi unga shuning uchun nima deyaptilar sen endi olti kun namozingni qo'yib tur deganlar hayz ko'rasan unda yoki yetti kun ollohning ilmida so'ngra usul qilasan ya'ni endi bu kishini odati shuncha bo'lgandir balkim shuning uchun olti yetti kun maslahat beryaptilar agar odatlari bo'lmagan bo'lsa opasiga qarab ehtimol shu maslahatni berganlar olti kun yoki yetti kun hayz ko'rasan shuni hisoblaysan ollohning ilmida so'n allohning ilmida deyilgani ma'nosi ya'ni olloh yani alam deb taxminan deganida de. olloh alam shunchasini hayz deb olasan endi keyin o'zingni toza bo'lganingni ko'rsang va poklanganingni ko'rsang namoz o'qiysan ya'ni shunday deb o'ylabda endi to'rt kun olti kun yoki yetti kundan keyin husul qilib toza bo'ldim poklandim deb fasoli arban yigirma to'rt kun namoz o'qiydi keyin qolgani poklik kunlari bo'ladi yoki yigirma uchgacha yoki yigirma to'rtgacha har xil shu olti yoki yetti kun olishiga qarab va o'shanda ro'za ham tutasan namoz ham o'qiysan u senga o'taveradi deganlarana shunda ayollar hayz ko'rgandek ayollar poklangandek ularda hayz ko'rgan poklanganidek poklanib hayz ko'raversan deganlar 6 kun yoki 7 kunni olib ya'ni endi bu

agar kuching yetsa peshin bilan asrni bitta qilib o'qi peshinni kechiktirib asrni avvalga o'tqizib so'ngra 'usul qilasanda poklanganingda u peshin bilan asrni jamlab o'qiysan so'ngra shomni ham shunday kechiktirasanda xuftonni ham tezlatasan so'ngra g'usul qilasanda qufton bilan shomga ikkalasini bitta qilib o'qiysan so'ngra bomnodga ham xuddi shunday g'usul qilib bomnodni o'qiysan ro'zangni ham mana shunday tutasan kuching yetsa demak bu yerda hozir jamlashni ishora qilyaptilar lekin qarasak ko'rinishidan bu suriy jam ya'ni haqiqiy jam emas peshinni oxirgi vaqtiga taqayaptida endi qazo bo'laman deganda turib huul qilib peshinni o'qiydiki o'zi asr kiradi to'g'rimi tez asrda ham o'qib oladi shom ham xuddi shunday qilyapti shomni ham qazo bo'ladi degangacha taqiydida keyin shunday qazo bo'laman deganda g'usul qilib shomni o'qiydi o'zi xufton vaqti kirib ketadi turib xurtonni o'qiydi aslida bunaqa namoz o'qish mumkin emas lekin endi bular uzirliligi uchun shunday ruxsat berilyapti shunda chunki uch marta g'usul qiladi bkeyin alohida mana kuchi yetsa bunga kuchi yetmasa nima dedik yuqorida aytilgandek o'sha olti kun yoki yetti kunni yoki o'sha odatini odati bo'lsa hayz deb chiqarib tashlaydida keyin bitta husul qilib qolgan har namozga tahorat qilib hamma namozni vaqtida o'iyverai rasululloh sallallohu alayhi mana shu ikki ishni menga eng ajablanarsizlar <laughs> dedilar eng yoqimlisi ya'ni haligi olti kun yetti kunni chiqarib tashlab keyin qon kelib tursa ham namoz o'qivergandan ko'ra har namozga g'usul qilib va ikkita namozni kechiktirib ya'ni peshin bilan shomni bitta qilib shomni quftonga peshinni asrga har namozga g'usul qilib o'qigani yaxshiroq deyaptilar har namozga tahorat qilib o'qiganidan endi kuchi yetsa kuch yetmasa narigi qilib qi abu isa aytadilar bu hadis hasan sahi hadis uni ubaydulloh ibn amir ar roqqiy va ibn jurey va shariklar abdulloh ibn muhammad ibn aqildan ibrohim muhammad ibn tolhadan u amakisi imrondan u onasi hamdadan rivoyat qilgan ibn ju'rayc aytadi umar ibn tolha deydi ibn imrontoa roviyni ismida ixtilof ixtilo men muhammaddan mana shu hadis haqida so'radim ya'ni termiziy buxoriydan so'rayapti u kishi aytdilar bu, bu hadis hasan sahih dedilar ahmad ibn hambal ham xuddi shunday hasan sahih degan va ahmad ishoqlar mustahozi ayol haqida aytgan agar hayzini bilsa kelganini ki ketganini shunga e, qarab amal qiladi kelishi masalan qop qora bo'lib keladi ketganda rangi sarg'imtir bo'lib ketadi yani ana shunga qarab hukm qiladi mana fotim bin abu hubayshning hadisi shu haqida edi rangiga qarab hukm qilgan agar mustahosa ayolni o'zini kunlari bo'lsa istihoza ko'rishidan avval o'sha kunlari miqdoricha namozini tark qilib turadi so'ngra huzu qilib tahorat qiladi har namozga va namoz o'qiydi agar qon davom etaversa uni ma'lum kunlari bo'lmasa hayzni og'zini ko'pini ketganini kelganini bilmasa rangi o'zgarmasa ya'ni hukm bunda mana shu hamda binjahning hadisiga qarab hukm qilinadi ya'ni oxirgi hozir o'qigan hadisimiz olti kun yetti kun chiqarib tashlaydi chunki odatda ayollar shuncha hayz ko'radi abu ubayd ham shunday degan shofiy aytadilar istihoza ayol agar unga qon birinchi ko'rgandayoq shunday istihoza bo'lib kelsa shunda davom etsa ya'ni haligi masalan o'n yoshda balog'atga yetyapti qiz bola o'zi istihoza bo'lib balog'atga yetyapti u hayz kelmadi birdaniga istihoza bo'lib boshlandi ana shunda ayol birinchi bu istihoza bo'lib qon kelganda unda o'n besh kun namoz o'qiyib turadi agar o'n beshinchi kunda toza bo'lsa yaxshi yoki undan avval toza bo'lsa yaxshi demak hozir nima uchun o'n besh kunni olyapti imom shofiyni mazhabida hayzni eng ko'pi o'n besh kun shuning uchun ham birinchi marta istihoza bo'layotgan ayol deyapti imom shofiy avval kuni bo'lmagan uni hayz kuni o'zi birinchi marta istihoza bo'lib balog'atga ketyapti eng ko'p hayz muddatini oladida de o'n besh kungacha kutib o'tiradi namoz o'qimay hayz deb buni undan avval to'xtab qolsa yoki o'n besh kungacha to'xtab qolsa yaxshi to'xtadi hayz ekan deyiladi ho'p o'n besh kundan o'tib ham ketsachi ko'payib o'n besh kundan o'tgani hayz deyilmaydida imom shofiy mazhabida u istihoza deyiladida keyin namoz o'qiveradi qolgan o'n to'rt kunda so'ngra ana shunday qilib yana undan keyingi kunlar keyingi oylarda bo'lsa ayollarni hayz ko'rishni eng kamini oladi bir kecha kunduzni namozni o'shanda tark qiladi faqat ya'ni keyingi oylardan faqat bir kun hayz hisoblaydi deyapti imom shofiy demak namozni ehtiyotini olib imom shofiy bir kun bir kecha kunduzni eng kam hayz muddatini shuni hayz deb hisoblab namoz o'qiveradi keyin husul qilib tahorat qilib deyapti lekin endi bu fatvolari e, odati yo'q ayolgada bu yoki o'sha qonni rangini ajrata olmaydigan ayolga ammo odati bor ayol odatiga qarab ish qiladi mana hadislarga binoan yoki o'sha hayzini rangini ajrata oladigan ayol o'shanga qarab ish qiladi ikkalasi ham yo'q bo'lsa mana shuni aytyapti abu iso aytadilar ulamolar o'zi hayzning kami va ko'pida ixtilof qilgan ba'zi ahli ahliilmlar hayzning eng kami uch kun deydi ko'pini esa o'n kun deydi saiy ahli kufa shunday degan ibn muborak yani, ham shuni olgan bundan boshqacha rivoyatlar ham kelgan ibn muborakdan ba'zi ahli ilmlar jumladan atob robah hayzning kami bir kecha kunduz deydi aksari esa o'n kun deydi Ana isho ham shuni oldi mana. aslida esa hayzni kami ko'pini belgilagan sahih dalil yo'q ulamolar qayerdan olyapti bu narsalarni hammasi o'zlari bilgan ko'rgan ayollardan eshitib shu xulosaga kelgan modomiki bunda qur'onda hadisda ochiq gap yo'qmi uni cheklamaslik kerak falon kun deb yarim kun hayz ko'raydigan ayollar ham bor o'n besh kundan ko'p hayz ko'raydigan ayollar ham bor shuning uchun bu narsada ayollarni o'ziga qarash kerak o'zidan so'rash kerak uni hayzni alomatlari og'rig'i masalan hayzdan avvalgi asabiyligi shunga o'xshagan narsalar bormi yo'qmi yoki rangi hidi hayzni rangi hidimi yo'qmi ana shunga qarab hal qilinadi uni kunga belgilab qo'yinmaydi oziydi ko'paydi deb hayz alomati bormi hayz yarim kun bo'lsa ham hayz alomati yo'qmi hayz emas bu narsada ayollarni o'zidan so'rash kerakligiga dalil olloh qur'onda shu idda oyatida ayollarga oyatidaayollarga emas olloh ularning bachadonda yaratayotgan narsani berkitishliklari degan ya'ni iyda o'tirgan ayol hayz kelayotgan bo'lsa aytish kerak hayzim keldi iddam tugadi deb yoki homilador bo'lsa homiladorligini aytish kerak halol emas deyapti endi ayollarga shunda sizlarga halol emas bu ishinglar deb idda o'lchanadigan hayz yoki homilani ayollarni gapiga havolat qilib qo'yingani dalilki bu masalada ayollardan so'rash kerak aks holda ayollarga bu sizlarga halol emas bunday qilishinglar deb o'tirmasd erkaklarga aytardi e, tekshiringlar hazimni derdi ekaka aytmayaptiku to'g'rimi hazini tekshiringlar ayollarni deb ayollar o'ziga aytyapti bo'lsa aytinglar bo'lmasam yo'q denglar deyapti ana shu dalilki demak bu masalada ayollarga qaytalinadi endi ayol shariatni bilishi kerak shuning uchun xosatan o'ziga tegishli mana shu masalalarni uni har doim ham birovga aytib ayol yechim ololmaydi erkakdan so'rayolmaydi hamma vaqt erkak bo'lmaydi ham so'raydigan ikkinchidan tushuntirib berolmaydi erkakka uni ana shuning uchun o'zi o'rganishi kerak o'ziga farz ilm bu ayol kishi hayz, nifos, istihoza ilmi o'shanda shariy o'zi bilgan ilmlar bilan o'zini voqeligidagi holatiga uni o'zi ijtihod qilib tushira oladi 16-bob ja'a fil mustahazati annaha inda kulli salat. baistihoza ayol har namozga 'usul qilishligi haqida endi bu ham sunnat sunnatk farz emas 129 hadis Ummu habiba ibn ujahsh rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan fatvo so'radi bu habiba onamiz emas abu suyonni qizi u bu habiba binti jahsh zaynab onamizni singlisi ya'ni aytdiki men istehoza bo'laman toza bo'lmayman namozni tark qilaymi rasululloh yo'q dedilar bu bir tomirdir g'usul qildi da namoz o'qi shundan keyin u ayol har namozga g'usul qilardi mana muammo mana shu joyda g'usul qilda namoz o'qi degan gaplari har namozga g'usul qil deganimi yo'q o'sha hayz tugaganda g'usul qilda keyin har namozga tahorat qilib namoz o'qi degani ammo shunga qaramasdan umu habiba o'zlari har namozga huzsul qilardilar ehtiyotda olgan yani. u k qutayba aytadi lays aytdi ibn shihob zikr qilmagan shu joyini rasululloh sallallohu alayhi vasallam uma habibaga buyurdi har namozga husul qilishni degan joyini lekin u ayol o'zi qilgan uni rasululloh buyurmaganlar yani abu iso aytadilar bu hadis zuhriydan u amrodan oyshadan rivoyat qilgan shu umuhabiba i tijah rasululloh sallohu alayhi vassallan fatvo so'radi degan hadisni ba'zi ahli ilmlar shunday deydi istehozi ayol har namozga g'uzul qiladi deydi avzai zuhriydan u urva amrodan oyshadan rivoyat qilgan hadis ettik, hı, bu lekin aytdik rojii bu farz emas sunnat bor yo'q kimdir qilsa yaxshi qilmasa tahorat qilsin har namozga rasululloh unga uhabibaga buyurdilar degan bironta rivoyat sahih emas buyurganliklari hayz tugaganda u ishga buyurganlar to'qson yettinchi bob ba solat hayiz ko'rgan ayol namozni qazosini o'qimasligi haqida ya'ni tozalangandan keyin bir yuz o'ttizinchi hadis oysha roziyallohu anhudan bir ayol so'radi birimiz namozni hayz kunlarida qazosini o'qish kerakmi u kishi aytdilar osha anamiz sen haruriylikmisan deganlar haruro degan joy bo'lgan iroqda u yerda havorijlar chiqqan ular ko'pincha shunaqangi g'uluv ketib mayda chuyda narsalarni ana shunaqa narsalarni hech kim gapirmagan gaplarni gapirib kovlashtirib yurgan haijda shunaqa odat borda hatto shuning uchun ayol kishi hayz vaqtidagi namozlarni qazosini o'qiydi chunki ro'zani tutadiku to'g'rimi o'zlaricha qiyos qilgan ular ki, ro'zanikii tutadi namoz undanda ta'kidlik batariqalo namozni o'qish kerak degan bir fatvoni chiqarishgan ana shuning uchun bu savolni bergandan osha onamiz o'ylaganlarki bu ayol ham o'sha h'aruriy havorjalardan sen o'shalardanmisan deganlar bu ayol aytgan boshqa rivoyatda kelgan u men ulardan emasman lekin shunchaki so'rayapman degan osha onamiz aytdilarki mana bu hadisda kelyaptibirimiz hayz kurardida qazoga buyurilmasdiku deganlar ya'ni shariat qil degani qilish kerak ro'zani qazosiga yurdi namozni qaoa buyurmadi bu esa aytadilar bu hadis hasan sahih hadis oysha onamizdan bundan boshqa yo'llardan ham kelgan hayz ko'rgan ayol namozni qazosini o'qimaydi ommatang so'zi shu bu narsada ularn o'rtasida ixtilof yo'q hayz ko'rgan ayol ro'zani qazo qiladi namozni qazo qilmaydi nega birinchidan shariat hop lekin endi albatta hikmatsiz bo'lmaydi hikmati yengillik chunki ro'zani qazosini tutishni sababi ro'za olti kun bo'ladi yetti kun bo'ladi ha bor yana o'n kun bo'lar o'n kun tutib berish nima bir yilni ichida yana bir yilda bir marta keladi ro'za yana ho'p agar namoz qazosini o'qi desachi namoz har kun bor yil bo'yi bor besh mahal yana bir kunda agar qazosini o'qi deyilsa bu besh mahal namozni ayol kishiga poklangandan keyin o'n mahalga aylantirib qo'yish bo'ladi bu to'g'rimi o'n mahal namozni ummat ko'tara olmaganligi uchun ham olloh o'zi uni besh mahalga tushirdi ro'zada esa unaqa narsa bo'lmaydi tutib bermaydi keyin tutib beradi shu bilan yengil bir yilni ichida yana tutib beradi o'n kun bo'lsa bo'lar hayzi nimasi qiyin uni namozesa qiyin bo'lib ketadi agar masalan tasavvur qiling bir ayol o'n kun hayz ko'rsa o'n besh kun hayz ko'radiganlar yani ham bor endi o'n besh keyingi poklik o'n besh kunida u o'n mahal namoz o'qiydi u bir oy qilar bu ishini ikki oy qilar uch oy qilar u bir yildan oshiq qilolmaydi uni ana shuning uchun ham endi qarang umri bo'yi namoz o'qimagan odamlarga har namozdan keyin bir mahal namozni qo'shib o'qishni yoniga qo'shib qo'yish bu johillikdan boshqa narsa emas agar shu bu, narsa mumkin bo'lganda hayz ko'rgan ayolga aytilinardi imkonsiz bu odamni qo'lidan kelmaydi bu shuni amal qilib oxiriga yetkazgan odamni bilmayman ham men masalan bir o'n yillik namozi bo'lsa qo'shib qo'yishadiku endi o'n yil har namozingdan keyin bir namozni o'qi shundan keyin o'n yilni ichida soqit bo'lib ketadi sendan deydi o'n yil avval o'qimagan namozlaring deydi kim shunaqa qilib tugatgan oxiriga yetqazib gapni gapiraveradida odamlar lekin shuni bir qam amal qilib bo'ladimi tadbiq qilib bo'ladimi shunga qarash kerak hech kim qilolmaydi oxiri borib borib o'zini o'sha vaqtidagi namozini ham bezor chiqib ketadi o'qishga ovqati yetmaydi odamni bu shuning uchun dalil yo'q shariatda yillik namozlarni qazo qilib o'qishga chunki oddiy mana besh o'n kunlik namozda ularni to'plab qazosini o'qish xaraj bo'lib ketgani uchun hayz ko'rgan ayoldan shuni yani, soqit qil yborilgn endi o'n yillik namozni solib qo'yiladi buni bo'yniga o'qimagan johillik paytidagi namozlarni yani, nima bo'ladi desa nafl namozlarni ko'paytiradi istig'for aytadi tavba qiladi ollohdan kechirishini so'raydi lekin muayyan namozni bo'yniga farz qilib qo'yishga hech kimni haqqi yo'q besh mahal namozni o'n mahalga aylantirib u nafaqat o'n mahalga aylantirish ba'zilar undan oshirib tushiradi masalan bir chol yetmishga kirganda namozni boshladi tasavvur qiling yashasa endi besh yil yashaydimi o'n yil yashaydimi unga aytishadiki siz ulgurmay qolasiz bir mahaldan o'qisangiz ham endi siz har bir namozdan keyin besh mahaldan namoz o'qing deydi ellik mahalga chiqarib qo'yadimi besh mahal namozini uni olloh shu qodir bo'lmagani uchun banda shuni tushirdi yengillikka endi kim uni ellik mahalga ko'tarib qo'ya oladi xullas bu johillik mana qazo yo'q istig'for aytish kerak nafllarni ko'paytirish kerak shuyrda to'xtaymiz keyingi bob to'qson sakkizinchi bob hayz ko'rgan ayol va junub kishi qur'on o'qiydimi yo'qmi shu haqida ekan bir yuz o'ttiz birinchi hadisdan inshaalloh davom ettiramiz allohu alam